Amerika endi blogerlardan 30% soliq olib qoladimi? Oyligimizni naqd 30%ini Amerikaga to'laymizmi? Bundan tashqari 1-iyundan YouTube'da qanday o'zgarishlar ro'y beradi? Monetizatsiyaga ulanish mumkinmi? O'zbekistonga Google AdSense'dan xat keladimi? Bundan tashqari ko'plab blogerlarga oxirgi 2 hafta ichida jo'natilgan elektron xatlardan nima deyilgan, nimalar nazarda tutilgan? Umuman olganda bu blogerlarga zararmi yoki zarar emasmi? Bugungi videoda mana shularga batafsil to'xtalib o'tamiz. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Ismim Xushnod To'rayev. Siz Xushnod To'rayev kanalida siz va oxirgi 2 hafta ichida juda ko'plab blogerlar mana ijtimoiy tarmoqlarim orqali menga xabar jo'natishdi. Xushnod, bu nima degani? 1-iyundan qanaqa o'zgarishlar ro'y bermoqda? Endi soliq to'laymizmi? Mansiyaga ular bo'lmaydimi endi? O'zbekistonga xat kelmaydimi yoki bo'lmasam o'sha hammaga elektron pochta orqali YouTube xat jo'natgan, bilasizlar hammanglar. Mana shu narsalar menga jo'natishdi. Bu nima degani, nimani anglatadi, qanaqa zarar, qanaqa foydasi bor, biz tushunmaymiz, deb ham ko'plab savollar berishdi. Mana shularga javob tariqasida bugungi videoni ishlamoqdaman. Bir chekadan to'xtalib o'tamiz hammasiga. Nimagadir mana tomosha qilayotgan insonlarning orasida yarmi menga like bosmas ekan va obuna bo'lmasdan ko'rishargan. Bemalol like bosib obuna bo'lishingiz mumkin. Menda faqat foydali kontentlar, bemalol kirib kanalimni tekshirib ko'rsanglar bo'ladi. Sizlarni likinglar, obuna bo'lishinglar menga motivatsiya beradi va men sizlar uchun yana ham ko'proq informatsiya qidirib sizlarga taqdim etishga harakat qilaman. Shunday ekan, sizlarda like, podpiska, kommentariy kutib qolaman. Demak, do'stlarim, bloger obunachilarim, endi bir chekadan xatlarga to'xtaladigan bo'lsak, elektron xatlarga. Birinchisi bu ma'lumotlar bazasi to'g'risida. Men chuqurlashib o'tirmayman. To'g'risini aytsam, bu bizga hech qanaqa zarari ham, foydasi ham yo'q. Yani o'sha yerda 100 tanish, nima deydi, 100 tanish bo'yicha qanaqadir ma'lumotlarni endi ochiq oydin qilib qo'yamiz. Balobatlar, tipa shunga o'xshagan narsalarni jo'natgan, YouTube o'zi nima deydi, elektron xat orqali. Bunaqa vazli narsa emas, shuning uchun men chuqurlashib o'tirmadim, sizlarga ham oddigina aytib qo'yaman. Bunaqa bizga issiq sovug'i yo'q. Bizga keyingi ikkita kelgan xabar muhimroq, ya'ni elektron pochtamizga kelgan bu monetizatsiyaga ulanish tartibi yoki reklama qo'yish tartibi aniqrog'i va keyingisi soliq to'g'risida bularga hozir to'xtalib o'taman. Demak, monetizatsiya tartibiga keladigan bo'lsak, endi 1-iyundan boshlab YouTube monetizatsiyaga ulanmagan blogerlarning videolarida ham o'z reklamalarini qo'yishni boshlaydi. Sizdan so'rab o'tirmaydi. Qanaqa video qo'yadi, necha minutlik video qo'yadi, nechta video qo'yadi, bunisi bizga qorong'u. Bu o'z YouTube'ning o'zining shaxsiy ishi. Tabiiy savol tug'iladi, bu nima uchun qilinadi? Javob shuki, bu YouTube'ni yana ham ko'proq pul ishlashim qilinadi. Birinchidan reklama beruvchilar menimcha ko'paygan shekilli, shuning uchun endi monetizatsiyaga ulanmagan blogerlarga ham reklama qo'yishni boshlaydi. Lekin aytib qo'yib, bu degani hali monetizatsiyaga ulanmagan blogerlarga pul to'laydi degani emas, yo'q, pul to'lamaydi. Shunchaki o'zini reklamasini qo'yadi xolos. Qachonki YouTube'ni o'sha shartlarini bajarganingizdan keyin, ha, xuddi o'sha jarayon bo'ladi. 1000 obunachi, 4000 soat, keyin ariza topshirasiz, Google AdSense'dan xat kutasiz, shundan keyin monetizatsiyaga ulanib, keyin pul olishni boshlaysiz. Ungacha YouTube sizga pul to'lamaydi. Bundan tashqari esa hozir endi YouTube o'zini premium tarif bor, bilasizlar, masalan YouTube'da shunaqa tarif bor, sotib olsanglar reklama chiqmaydi sizga nimangizda. Tomosha qilib o'tirganingizda reklama chiqmaydi. Mana shu narsani majburan qo'pol qilib aytganda tiqmoqchi obunachilarga, sotib olmang shu narsani deb. Chunki hadib ko'rilganda reklama chiqurgandan keyin ba'zi birlar joniga tegandan o'sha premium tarif sotib olishi mumkin. YouTube sizga o'zi taklif bildiradi. Premium tarif sotib olsang reklama chiqmaydi deydi. Mana shu ikkita sababli bu mana shaxsiy fikrim va boshqa blogerlarning ham fikri shunaqa, ya'ni ko'proq pul ishlash va obunachilarga premium tarifni majburan sotib oldirish mana shu maqsadda 1-iyundan boshlab monetizatsiyaga ulanmagan kanallarda ham reklama chiqishni boshlaydi. Ikkinchi muhim masalaga keladigan bo'lsak, ya'ni xatga keladigan bo'lsak, soliq masalasi o'zi bu aslida ancha oldin chiqqan bu masala. Hozir yana ham ogohlantirib qo'ydi oldindan, chunki oxirgi srok 31 may kuni edi. Ya'ni 31 maygacha hamma monetizatsiyaga ulangan blogerlar, e'tibor beringlar, monetizatsiyaga ulangan blogerlar 31 maygacha o'zini soliq to'lovchi ma'lumotlarini Googlega jo'natish kerak edi. Buni hozir batafsil tushuntiraman video davomida. Mana shu jo'natgandan keyingina nolga tushirib qo'yadi soliqlarni. Bu nima degani? Bu degani YouTube endi to'g'ri Amerika shunaqa qonun kirgizdiki, endi blogerlardan biz 24 yoki 30% 30% deya qolaylik, 30% nolik soliq ushlab qolamiz degan qonun chiqardi. Bu 1-iyundan kuchga kiradi. Ya'ni Amerikadagi barcha blogerlar, endi Amerikada katta pul topishadi blogerlar, o'zingizlar bilasizlar, bizda 1 dollar to'lasa Rossiyada Amerikada 10 barobar ko'p to'laydi, kerak bo'lsa 15-20 barobar ko'p pul to'laydi. Shuning uchun blogerlar uyda o'tirib pul topishni boshlashdi. Amerika nima qiladi? Shulardan soliq olamiz deb turib,
30% majburiy soliq qilib qo'ydi. Ya'ni YouTube oylik to'layotgan paytda blogerlarga Amerikada avtomatik 30%ni olib qoladi o'ziga har safar. Bu narsani endi Amerikada bo'lmagan blogerlarni bu narsadan ozod qilish uchun YouTube hammaga xat jo'natdi. Hurmatli blogerlar, 31-maygacha hammanglar o'zingizlarni soliq to'lovchi ma'lumotlaringizni bizga taqdim etinglar, bo'lmasa sizlardan soliq ushlab qolamiz degan xat jo'natgan. Buni monetizatsiyaga ulangan blogerlar biladi, chunki Google AdSense profilida har bitta monetizatsiyaga ulangan blogerni o'zi xat keladi, важно deb chiqadi. O'sha yerda важно chiqib bosganingizdan keyin важно ustiga bosasiz сообщениеni. Sizga forma berdi, mana shu formani to'ldirging deydi. Men bu narsani to'ldirib jo'natganman, lekin afsus bu narsani sizlarga ko'rsata olmay qoldim. Sababi men Rossiyaga ulagan edim AdSense'ni, Google AdSense'ni. Shuning uchun men Rossiyaning manzilini ko'rsatib chiqar ko'rsatgandim, ulanib ketdi. To'g'ri. Mana menni soliqdan ozod qildi. Xuddi shunaqa siz ham formani to'ldirib chiqasiz. O'tda qiyin joy yo'q, ism, familiya, turar joyingiz, keyin NNN so'raydi. Bilasizlar, NNN nimaligini soliq to'lovchi uchun o'sha maxsus raqami bor, NNN deydi. O'sha NNNni jo'natasiz, keyin shu uy manzilingizni, ism, familiyangizni. Keyin bitta savollar bor. To'g'ri, men Amerika fuqarosi emasman, Amerika rezidenti emasman degan shunaqa savollarga pitichka qo'yib chiqasiz, bo'ldi, keyin sizni hamma nalogdan ozod qiladi. Ya'ni siz umuman nalog to'lamaysiz Amerika uchun. Bu narsa haqida videolar bor, menda emas, boshqa blogerlarda bor. YouTube'dan soliq deb poisk bersanglar chiqadi, bir 3 ta 4 ta bloger chiqarib tashatdi bu videoni. Men ulgura olmay qoldim, keyin qarasam o'zi hamma bilib bo'ldi, men chiqarmay qo'ya qolay deb chiqarmagan edim. Lekin bu narsani men baribir chiqaraman. Sababi men yaqin inshaalloh yaqin kunlarda men O'zbekistonga jo'nab ketaman va O'zbekistonga borib boshqatdan Google AdSense ochaman. Bu narsani ham sizlarga ko'rsataman. Ko'pchilik ishonmayapti O'zbekistonda turib xat olsa bo'ladi desa, ko'pchilik kelmaydi, kelmayapti deyishdi. Mana shu narsani men inshaalloh o'zimda isbotlab ko'rsatib beraman. Chunki mana Google AdSense'im Rossiyaga ulangan. Tabiiyki, men O'zbekistonda turib pul ola olmayman. Kelajakdagi rejalarim o'zgarganlik sababli men O'zbekistonga jo'nab ketmoqdaman va Google AdSense'ni O'zbekistonga ochishim kerak. O'zbekistondan pul olish uchun. Mana shu jarayonni ham sizlarga ko'rsatib beraman. Qanaqa qilib O'zbekiston Google'ga o'zgartirdim, Google AdSense'dan qanaqa qilib xat oldim, menimcha xat keladi bilishim bo'yicha yana bilmadim. Qisqasi shu, masalaga soliq to'lovchi ma'lumotlarini qanday qilib jo'natishni faqat taxminan 2 oydan keyin ko'rsatishim mumkin. Ungacha o'zingiz YouTube'ga kirib tomosha qilsangiz bo'ladi. Bor blogerlar chiqargan, chiroyli qilib tushuntirishgan. O'zbek blogerlaridan topa olmasangiz, rus blogerlari bor chiqargan bu narsani. Chiroyli qilib ko'rsatib bergan. Shuning uchun agar siz mana shu NNN soliq to'lovchi ma'lumotlaringizni jo'natsangiz, sizni soliqdan ozod qiladi, ya'ni 30% soliqni sizdan ushlab qolmaydi. Barcha blogerlarga jo'natilgan elektron xatlar mana shu narsalar edi. Ko'pchilik xohamaga tushib, nimaga bu, nima bu, endi nima bo'ladi, birinchidan nima qilamiz degan hamma panikada bo'lib qoldi. Mana sizlarga tushuntirib berdim. Mana shu aytgan narsalarim bo'ldi, boshqa o'zgarish yo'q. Soliq endi anchadan beri aytyapti. Martda boshlagan ogohlantirishni, soliq ushlab qolaman deydi. Monetizatsiya, demak, monetizatsiyaga ulanmagan blogerlardan ham reklama qo'yishni boshlaydi. Va bizani shaxsiy ma'lumotlarimizni saqlash bo'yicha qanaqadir ichki o'zgarishlari bo'ldi. Mana shu 3 ta narsa. Boshqa muhim narsa yo'q. Agar nimagadir tushunmay qolgan bo'lsangiz, videoni boshqatdan qo'yib diqqat bilan tomosha qilinglar va bundan tashqari qanaqadir savol qolgan bo'lsa sizlarda kommentariyaga yozinglar, men qo'limdan kelgancha yana ma'lumot to'plab sizlarga chiqarib berishga harakat qilaman. Aziz obunachilar, bundan keyingi foydali va kerak bo'ladigan videolarimda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar, ijodni to'xtatmanglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.